Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana bugungi videomizda Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanida joylashgan Baxtiyorjon ukam bilan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, aka? Yaxshimisiz, Sog'lik. sog'lik zo'r. Albaraka do'konining asoschisi bo'ladi bu yigitimiz. Do'koningiz lokatsiyasini aytib o'ting, Baxtiyorjon. Lokatsiyasi Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumani, stansiya dehqon bozorini ro'parasida joylashgan. Bu dehqon bozorimiz. Shuni ro'parasida joylashgan. Mana Orif akani столовой bor bu yoqda, bu yoqda mana Galin dorixonasi bor. Galin dorixonasidan shunda bu yoqqa o'tganda o'sha Albaraka. Bu posyolka tomondan kelishda chap qo'lda. Kelishda o'ng qo'l tomonda. Ha, o'ng qo'l tomonda bo'lar ekan. O'zi bitta liniya bor, bu tomondan faqat kirish bor, bu tomondan Yangi kirilmaslar bor. Marojxonasi mana tushunarli bo'lishi uchun yangi marojxonasi bor mana shu yoqda. Mana yaqinlashtirib olsangiz. Aha. Yangi marojxonasi o'shanga yetmasdan yoki bo'lmasam o'sha yoqqa tushib qolgan taqdirda ham mana bunaqasini kelaverishda 10-do'kon bizaniki. Ha. Bemalol kelishingiz mumkin. Tepada mana Narx-navolarimiz ham Asilbek chiqib deb turadi. yozilgan ekan, shuni pastda. Do'konni ichi bilan ham bir tanishtirib o'ting. Mayli, mayli. Kelavering. Keling, keling. Bismillah. Hurmatli obunachilar, mana do'konni ko'rib turibsizlar. Do'konda endi nimalar sotiladi degan savollar ham bo'lib turadi-da. Yangi guruhimizga Ha. qo'shilgan nima sotiladi? Do'konimizda chinivorlardan tortib ro'zg'orga kerakli barcha turdagi бытовой texnikalar sotiladi. Hamma narsa bor. Ko'rib turibsizlar mana. Barcha turdagi ro'zg'or buyumlari bizda mavjud. Televizorlarda ham kattalaridan bormi deyman. Televizorlarni bir qulochligidan tortib kichkinaginasigacha bor. 32 likdan 65lik, 75lik har xillaridan bor. Baxtiyor, ko'rib turibsizlar, yonida bitta turib ko'rsating. Mana. Mana, mana. Choynak, piyola, Bu tarafda холодильник lar bor. Холодильник. Do'konimiz kichkina bo'lsa ham sig'dirishga harakat qilganmiz. Juda ham ko'p mahsulotlarimiz bor. Bu do'konimiz showroom sifatida har bitta mahsulotni bitta bittadan ochib qo'yibmiz. Kir yuvish mashinalari, avtomat, polavtomat. Kichkinasidan boshlab, mana kichkina холодильник, kichkina kir moshincha. Ariston. Hamma narsa bor. Mana bu yoqda пылесос larni ko'rsatib o'tdingiz. Пылесос lar mana. Холодильник lar bor, avtomat, polavtomat kir yuvish mashinalari bor. Boya aytib o'tgandek, showroom sifatida hamma mahsulotni Духовка lar bitta bittadan ham. ochib qo'yibmiz. Gaz plitalar. Gaz plitalarni 2 plitalik, 1 plitalikdan tortib 4-5 plitalikgacha bor, hammasidan bor. Mebel ichiga qo'yiladiganlardan ham bor ekan. Hammasidan mavjud. Bizada qaytarib o'taman, eslatib o'taman, qaytarib eslatib o'taman. Dastak xizmatimiz bepul va qo'ldan kelgancha установка xizmatimiz ham bepul. Yakkabog' tumani bo'ylabmi faqat? Albatta. Qo'ldan kelgancha, balkim biza Turkmaniston tagigacha borganmiz, Talmarjon GRESgacha доставка qilib berganmiz. Eng uzoq manzilimiz o'sha bo'lgan. Mabodo boshqa viloyatdan qiziq so'rab qolishsa qanday bo'ladi, Baxtiyor? Endi boshqa viloyatga